Alaykum, qadrli, hurmatli, doimiy bizni kuzatib boruvchi obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xolasa mana bugun yangi ishlarimizdan biri Andijon viloyati Bog'shamol yonida bo'ldi, xudo xolasa. Xo'p, bu yerga qilingan ishlar hammasi batafsil tushuntirib o'tamiz doimiydek. Akfa alyumin seriyadan bo'lgan. Dub Makosvetda shatlankalari, yodviy oynaklari, oq oynaklari ham bor, gulli oynaklari ham bor. Xo'p, bu yerga общий 11 ta eshik, 4 ta rom, 4 ta fortich o'rnatganmiz. Hammasini imkon qadar bir boshdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, eshiklarimiz razmerlarini batafsil tushuntirsam, 1.25 ga, balandligi 2.40 bo'lgan, 2 dona bir xil holatda o'ngga chapga ochilishlari bilan, o'zgarishlar bilan, termor ruchkalari bilan romlariga plastmassa mexanizmlarini qo'yib berganmiz. Xo'p, taylari 2 kamerali plastmassa lambri, oynalarida bejirim bo'lib shatlankalari bilan xudo xolasa polностью tugatganmiz. Bu yerga ham o'zimiz qo'yganmiz. Bunga ancha bo'ldi. Buni davomiga aytganimdek, xudo xolasa akam o'zimiz doimiy klientlarimizni xudo xolasa aytuvdilar, ya'ni ishlarni chiroyli qilib tugatib berdik. Xo'p, bir boshdan bu tomonda ichkarida ham yana hamon eshiklari bor. Imkon qadar ko'rsatib o'tamiz. Bu eshiklarimiz eni kichikroq, 105 ga, balandligi 2.30 bo'lgan. Xudo xolasa hammasini ruchka zamonlari, o'sha aytib o'tganimdek, termor ruchkalardan bo'lgan. Romlarimizga kelsak, xo'p, eniga 1.40, balandligi 1.60 bo'lgan. Deydi shuni atrofida. Hop, eshigimiz bir xil, bu ham 105 ga, balandligi 2.30. Romimiz ham bir xil, uch ko'zi o'rtasidan bitta ochiladi. Xo'p, taylari padagonniylari bor, 35lik ya 40lik padagoniyda oynaklari bir qavat yodviy bu tomoni. Xo'p, narigi tomonda yana ishlarimiz bor. Ichkaridagilarni endi yaqinroqdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu tomondagisi, xo'p, romlarimiz bu tomoni sal kattaroq, 1.45 ga, balandligi 1.60 bo'lgan, bo'ylari bir xil. Eshigimiz 90 ga, balandligi 2.30 bo'lgan, ikkita bir xil bu ham. Faqat bu tomoni oq aynak bo'ldi, ichkari yorug'roq bo'lsin degandilar. Bu tomoni yodviy bo'lgan. Bu romimiz eni ham kattaroq, 1.75 ga, balandligi 1.60 bo'lgan. Fasollarini bir xilda qilib, uch ko'zli qilib, hammasini tepalarini bo'lib bir xil qilib yubordik. Bu tomonda sanuzel eshigi 75 ga, balandligi 1.95 bo'lgan. Xo'p, tashqi ko'rinishlarimiz xuddi shu holatda, ichkaridan yana bir qator xudo xolasa yaqinroqdan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, ichkari ko'rinishdan avval narxini aytib o'tib ketaman. Bu yerimiz общий summada olib kelib o'rnatib berish hamma yo'q bo'lib 26.500.000 so'mga, hammasi ichida bo'lib, shu videodagi nechta narsa bo'lsa, hammasi kelib o'rnagan dona hisobiga 11 ta eshik, 4 ta rom, 4 ta fortichka bo'lgan aytganimdek. Ichkari holatimiz shu holatda bo'lgan. Bu tomondagi bir qanotli eshikda unday oq aynagi bilan bo'lgan holati. U aytganimdek 40lik padagonniylari, xo'p, ruchkalarimiz Roto Swing holatida. Bu xolasa 60lik spanitellari bilan Akfa'ning o'zini doimiydek mana hammasida pechatlari bilan bo'lgan holatda. Eshigimizga 4 ta petla qatirib berganmiz. Sababi eni katta, aynagi garchi bir qavat bo'lsa ham osilib ketmasligi uchun. Yo'lkalar xudo xolasa mana doimiy bitta qo'l bilan yengil holatda. Taylari 2 kamerali plastmassa lambri. Bu tomonda ichki ko'rinishlari xo'p, endi kattaroq rom bo'lgan, bunisi yodviy ayni holatdagisi. Padagonniylari ham o'sha holat. Bu tomonlari ham bir xil. Xo'p, buni yopilishlarini ko'p videolarda ko'rsatganmiz. Bu tushishadi, mana bu tomonlari polностью havo sovuq kirgizmaslik tomonlari ham zo'r. Eshigimiz ham bir xil holatda, to'rttadan petlar. Bunisi ichkariga chapga, narigisi ichkariga o'ngga ochilish holati bilan. To'g'ridagi tomonda ichkarini ham iloji boricha ko'rsatib o'taman. Ya'ni to'g'ridagi eshik romlarimiz ichkari ko'rinishlari bir xil holatda, 40lik padagonnik, ruchka zamok delfinlari o'sha holatda. Xo'p, bu yerga yana bitta sanuzel eshigi. Xo'p, 68 bu ham bo'yi pastroq, bu 75 bo'lgan. Bu 80, bu 75 bo'lgan, 65 bo'lgan bo'yi, 68 bo'lgan. Evrika gulli oynaydi. Girovkalari yengil, bu ham kalitli bo'lgan. Xo'p, 4-fortichkamiz bu tomonda. Xo'p, bo'yi 40 ga, endi 46 bo'lgan. 40 ga 46lik fortichka. Xo'p, bu yerda esa bitta hojatxonaga bitta eshik qo'yib berganmiz. 62 ga, balandligi 2 metrlik bitta oq eshik bo'lgan. Bu ham o'shaning ichida. Xo'p, sanuzel eshigimiz ichkaridagi bitta eshigi. Buni razmerini ham aytganim yo'q. Xo'p, 66 ga, balandligi 1.80 bo'lgan. Taylariga tupli pol bo'lar ekan, shuning uchun bir g'ishdan ko'tarib ketdik. Xo'p, yo'lkalar do'konlari yengil holatda. Bularni ham kalitli qilib bering dedi. Akam o'zlarining talabiga ko'ra kalitlar bilan qilib berdik. Ichkariga 4 ta fortichkamiz, bittasi 45 ga 40 bo'lgan. Ochilishlar bor. Обычный ochilishda bo'lgan, qaychi mexanizm akamizga yoqmas ekan, shunga обычный holatda qilganmiz.
Xo'p, bu esa yana bitta hojatxonamiz eshigi. Razmeri 60 ga, balandligi 185 bo'lgan. Akfa ruchka zamonlarida bu ham qulf kalitli. Taylari lambring, Evrika gulli yo'dviy oynakda. Forsishamiz bor. Hop, 45 ga 35 forsishasi, ochilishlari bor. Hop, bunga zanjir sig'madi, shuning uchun obishniy holatda bo'ldi. Petlalari bor. Bular ham Akfaning o'zining petlilaridan 100%. Shotlangan eshigimizning ichkari ko'rinishi, xudo xolasa, shu holatda bo'lgan. Endi yo'l yo'yning ichkaridan ko'rinishi qanaqa deb ko'pchilik so'raydi. Xudo xolasa 2 qavat yo'l, bitta oq, bitta yo'l uydi, ichkaridan ko'rinishi. Shotlankaga alohida bitta lak bosib qo'yasizlar. Hop, bu oldingi ishlarimizdan ichkarida tashqi ko'rinishdagi bitta romimizni oldin qo'yib berganmiz, videolari bor. Xuddi shuni ichkarisiga bitta samolyotli eshik qo'yib berdik. Razmeri 60 ga 185 bo'lgan. Bu ham aytib o'tganimdek Akfa kalitlari bilan. Xo'p, bu esa forsichkamiz. Hop, bo'yi eni 45 ga, balandligi 35 bo'lgan forsichka. Bu ham o'sha holatda.